Tog'a, nechi pul so'rayapsiz? Tog'a, assalomu alaykum, nechi pul so'rayapsiz? Bozor nechi qildi? Hozir bu yoqlar 21 so'rayapti. 21 so'rayapti. Zo'r. Alloh rozi bo'lsin, zo'r. Oqtepadagi Navos ekan. Ola. Tog'a, oldingizmi? Qanchaga? 15. Zo'r. G'unojin ekan. Tog'a, oldingizmi? Nechi pulga? Ha? Uchovi 45 million. Uchovi 45 million. Uchovi 45 millionga, barakalla. Zo'r. Tog'a, nechi pul so'rayapsiz? 19. Bozor nechi pul? 18 2ga bermadik. 18 2ga bermadingiz. Zo'r. Siznikichi, tog'a? 15 million. Bozor nechi qildi? Bozor 15 qildi. Ketdi. 27. Zo'r, Alloh rozi bo'lsin. Navoz qatordansiz. Tog'a, nechi qildingiz? 14,5. Zo'r, Alloh rozi bo'lsin. Shu navosimiz 14,5. 9 may 2026 yil. Internet qo'yasiz, aka. Ha, aka, internet qo'yaylik. Eng qimmat oladigan temirchi bu yoqda. Hop, qancha so'rayapsiz navoz? 13 million 300. Bozor 13 million 300 qildimi? Ha, qilib turibdi. Ha, bo'ldi. Barakasi bo'lib turibdi ekan, videoga olishga sizlar ruxsat berishmadi. Alloh rozi bo'lasizlar. Shu g'unojonimizda. Alloh rozi bo'lsin. Sizlar. Assalomu alaykum. Tog'a, necha pul so'rayapsiz? Bunisini. 15 million 300. 700. 700. Hop, bitta ko'raylik. Do'stlar, orqasini olib ko'rsatamiz. 15 million 700 ming so'm shu g'unojonimizni qilib turibdi ekan. Zo'r. A, bunisi kichkinanichi? O'nga ko'ryapti. Tog'a, baraka bo'ldimi? Qanchaga? 30 million. Zo'r. Alloh rozi bo'lsin. Bunichi, tog'a? O'nga boryapti. 10ga boryapti. Zo'r. Savdoyingizni bersin, barakasini bersin Iloyim. Assalomu alaykum. Tog'alar, qaysi bir savdo bo'lyapti? Nechi pulga? 13 million so'm. Zo'r, Alloh rozi bo'lsin. Voy, rahmat aytasan. Gazini bor olsun. Tog', qancha so'rayapsiz buni? 12. 17. Bozor nechi qildi? 15 yarimdan so'rayapti. Zo'r. Alloh rozi. 15 yarimdan so'rab turibdi ekan. Menga telefon qilgan, og'a telefon. 17 million. Assalomu alaykum. Tog'a, nechi pul so'rayapsiz? Qo'yib o'tiribdi. 18dan deyapti. 18dan. Ikkovi. 31 yarim so'rab yotibdi. Buning uchun sal hurkiyapti mendan. Zo'r. Alloh rozi bo'lsin. Orqalarini ham ko'rsatdik. Assalomu alaykum. Tog'a, nechi puldan so'rayapsiz? Aka, bular 30 kam bor debman. 28 million so'm so'rayapti aka. Bozor 28 so'rayapti, 30 kami bor. 28 million so'rayapti. Zo'r. Jupliga hop, orqasini ham olib ko'rsatib beramiz, do'stlar. Oqtepa chorva kanalida, Oqtepa mol bozorida bo'layotgan voqealar 2026 9 may. Tog'a, qancha? Bozor nechi qildi, tog'a? 12 700. 12 million 700 qildi. Oqtepa chorva. Zo'r, bozorlaringizni bersin. Sotildimi, tog'a? Nechi pulga? 13,5. 13,5. Zo'r, Alloh rozi bo'lsin. 13,5ga baraka bo'lsin. Tog'a, qancha so'rayapsiz buni? 14. 14. Bozor nechi qildi? 13 qilyapti. 13 qilyapti, zo'r. Alloh rozi bo'lsin. Do'stlar, mol bozor. Yana bola sigir qatorga bir xabar olaylikchi, narx navolar qanaqa bo'lyapti ekan. Tog'a, nechi pul so'rayapsiz? Yo bozor nechi qildi? 17. Bozor nechi? Ha, 17 million so'rab turibsiz. Tog'a, sizchi? Ha, bitta. Ha, zo'r. Alloh rozi bo'lsin. Narxlar bozorda 20 millionga ham, 50 millionga ham mol olsa bo'ladi, do'stlar. Xizmatingiz kelib turib, bemalol Oqtepa mol bozorida narx-navolar surishtirib maqsad. Tog'a, assalomu alaykum. Necha pul so'rayapsiz? Buni 25 deyapmiz, narx qo'yyapmiz, 22 so'rayapmiz, 22, 23 bo'lsa beramiz. Zo'r. 20 7 litr suti bor. 7 litr suti bor. 23 bo'lsa o'zimiz jaydar ekan. Aka, bu ham ikkinchi bola. Zo'r, hozir unisini ham olib boramiz, tog'a. 22, 21, 22. Ha, bu ikkinchisi. Zo'r, Alloh rozi bo'lsin. Bu ikkinchi bolasi ekan. Shu ola sigirimizni bir so'raylik. So'ng, tog'a, nechi pul so'rayapsiz? Ha? 30. Bozor nechi qildi? 27 so'rayapti. Quyoshga qarshi olayotgan videolarimiz. Tog'a, nechi pul so'rayapsiz? 35. Nechinchi bolasi? 5 bolasi. Necha suti bor? 10 ta suti bor, zo'r. Alloh rozi bo'lsin, zo'r. Bozor nechi qildi? 30 qilyapti. Qanchadan so'rayapsiz, tog'a? Tog'a 1 million 400. Qaysi bir shunimi? Tog'a, siz nechadan so'rab turibsiz? Degani yo'q. Hech so'ragan yo'q. Zo'r, Alloh rozi bo'lsin. Qo'ylar qanchadan bo'pti? Nechadan so'rayapsizlar? 4 million 700 mingdan. Hammasi qo'shqorchami? Zo'r, Alloh rozi. Bozor necha qildi ukam? Tushunmam. 42 ham 4 million 200 ming.